Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmenler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerden karşılayalımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertibindeki en muhim haberlerini huzurunda sunumuz. Kıynamsız ıqtanlar ekranımız olsun. Xitay Ürümçede atılmış Cunha Milleti Ortak Gevdesi Eni Doğruluk Mahsus Yığını açtı. Xitay irqi qırğınçılıq cinayetini devamlaştırış bilen birge Şarkı Türkistan halkıya qaratılgan assimilyasiya Xitaylaştırış siyasetini ciddi küçeydi vatkan bulup aldınqı hepte 200'ge yakın Xitay mütexessisini Ürümçige yığıp atılmış Cunha Milleti Ortak Gevdesi Eni müstehkemleşini təkidledi. Xitayning Sharq Turkistondagi tashviqot organi Tangritaq to'rining bu vaqtdagi xabarida qayd qilinishicha, Xitoydagi 19 o'lka, shahar va Xitoy ijtimoiy fanlar akademiyasi, Markaziy Millatlar universiteti, Xitoy Taratqu universiteti qatorliq oliy maktablardan kelgan 200 ga yaqin Xitoy mutaxassisining qatnashishi bilan 4-5 yanvar kunlari Xitoy xalq to'ri uyushtirgan atalmish Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlashni to'rda tarqitish muhokama yig'ini Urumchida o'tkazilgan. Xitay Xalq To'ri partikomining a'zosi, nazoratchilik kengashining raisi Tang Weihong so'zida atalmish Junxo millati o'rtaq gavdasi engini mustahkamlash millatlar ittifoqligi asosini texamo quyuqlashtirish degan safsatalarni ta'kidlagan. Yig'inga yana Xitayning o'rinlashtirgani bo'yicha Uyg'ur Qozoq xalqidan bir turkum kishilar qatnashtirilgan bo'lib, ular sahnaga chiqib atalmish millatlar ittifoqligi hikoyasini so'zlashgan. Xitay rejimi xalqaraning tanqidi va besimlarga qaramay Sharq Turkiston xalqiga qaratgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini to'xtatmay ijro qilayotgan bo'lib, yaqinqi yillardan beri xalqni butunlay assimilyatsiya qilish, xitoylashtirish, shundaqla ishg'oliyat tarixini pardozlash uchun jiddiy harakatga o'tmoqda. Xitay bu planiga asosan Sharq Turkistonning Uyg'urlarning tarixi burmalangan turlik muzeylarni tadqiqot o'rinlarini ko'plab qurish bilan birga atalmish Junxo millati o'rtaq gavdasi engini umumlashtirish, Xinjiangni madaniyat bilan oziqlantirish degandek safsatalarni butun Sharq Turkistonda kuchab tashviq qilmoqda. Uch davlat yig'ini Xitoyni qattiq bearam qildi. Xitay rejimi Amerika, Yaponiya va Koreyaning uch taraf Hind-Tinch okean dialogi yig'inida e'lon qilingan xitobnomasida tilga olingan Janubiy dengiz bilan Tayvanga munosabatlik ifodalariga norozilik bildirdi. Xitay tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Mao'ning kundalik axborot e'lon qilish yig'inida uch davlatning hamkorlik nomi ostida boshqalarni chatki qoqadigan guruhlarni tashkillab, Xitoyga qarichaplig'anligini tirkishish va to'qunish paydo qilishga uringanligini da'vo qildi. O rayonun sırtıdaki devletlerinin Janubiy dengizde güç görüstüp, tirkişiş payda kılışkı urnuvatkanlıqını bildirip, Xitay rayondaki devletler bilen otturdaki okşumaslıqlarını bivasta, diyalog ve kengişiş yolu arqalıq muvapıq halde başkuruş bilen bir vaqtta dengizdeki iyilik haq hukukunu ve menfaatini qoğdaydı dep jar saldı. O Tayvan üstüdümü toxtulup, Tayvan Xitayning ayrılmaz bir parçisi. Tayvan meselesi bütünlay Xitayning içki işi. Chet elning arlishishini qabul qilolmaymiz degan ibaralarni takrorladi. Amerika, Yaponiya va Koreya 6 yanvar ochilgan uch taraf Hind-Tinch okean dialogi yig'inida Xitoyning Janubiy dengizdagi xatarlik va masalani ulg'aytquchi harakatlardan qayg'uriyotganligini bildirgan edi. Uch davlat rahbarlari yig'inda Tayvan bo'g'izida tinchlik va muqimlikning xalqaro jamiyatning bexatarligi va farovonligi uchun voz kechkili bo'lmaydigan darajada muhimligini ta'kidlagan edi. Amerika Xitay harbiy sökpiti qaytadan boshlandi. 2022-yili uzilib qolgan Amerika Xitay harbiy sökpiti qaytadan boshlandi. Amerika va Xitay davlat mudofaa ministrliklari bayonot e'lon qilib, 17-nji navbatlik Amerika Xitay mudofaa siyosatini moslashtirish sökpitining 8-9 yanvar kunlari Washingtonda o'tkazilganligini xuturdi. Sökpatga Amerika vakillari o'miga Amerikaning Xitay, Tayvan va Mongoliyaga munosabatlik masalalariga mas'ul muavin mudofaa ministri Michael Chase, Xitay vakillar o'miga Xitay Markaziy harbiy ishlar komitetining xalqaro harbiy hamkorlik bo'limi muavin mudiri Sung Yanchao riyosatchilik qildi. Amerika davlat mudofaa ministrligining bu haqdagi bayonotiga asoslanganda, muavin ministri Chase Amerika bilan Xitay o'rtasidagi raqobatning to'qunishga aylanib ketishining oldini olish uchun harbiy aloqa yo'llarini ochiq tutish kerakligini o'tirg'i qo'ygan.
Chase Hindi-Tinich Okean rayonidagi mashg'ulot bexatarligining boshimligini tilg'aylab, Amerika xalqaro qonun yo'li qo'ygan hamma yerda harakat qilish, uchish va yelkan etishni davomlashtiradi degan va Amerikaning Hindi-Tinich Okean rayoni va dunyo miqyosidagi ittifoqdoshlarga bergan va'dasida ching turadiganligini qayta ta'kidlagan. Chase Amerikaning Xitoyning Janubiy dengizda qonunlik harakat qilayotgan Filippin paroxotlariga parokandachilik salg'anligidan bearom bo'lganligini bildirgan. Ve uçuk denizlerdeki deniz katnışı bir hatarlıkıya halkara kanun beyeci kapalıtlı kılıçının muşimliğini tähkidligen. Amerika taraf yana Tayvan meselesi de bir Xitay prinsipiga amal kılıdığallıqını muayyelleştirgen. Şunaqlı Tayvan boğazının tınıştıqı ve muqimliğini qoğdaşının muşimliğini əskerdgen. Söhbetkar yanıda tərəflər dünya ve rayon bir hatarlıkıya münasibetlik meseleler haqqıda mı pikir almıştırgan bulup, Rusya, Ukrayna, Urşi ve Şimali Koreya'nın başkurulduğun bombasını keltürüp çıkargan bir hatarlık endisi qatarlıqlarımı oturgu koyulgan. İki taraf o'tirsidagi harbiy suhbat 2022-yili Amerika Avom palatasining ayni vaqtdagi boshlig'i Nancy Pelosi'ning Tayvanga qilgan ziyorati sababidan uzilib qolgan edi. Xitoyga josuslik qilgan bir Amerika ofitseri qamoqqa hukm qilindi. Amerika Deniz Armiyasining bir ofitseri Xitoyni sazgur davlat bexatarlik uchuri bilan ta'minlash jinoyati bilan ayblanib, 27 oylik qamoq jazosiga hukm qilindi. Amerika Adliya ministrligi bayonot e'lon qilib, 26 yoshlik Wen Hong Thomas Jovning pari elib, Xitoy istixborotiga sazgur uchurlarni yetkazish jinoyati bilan ayblanib, 27 oylik qamoq jazosiga hukm qilinganligini, jazo muddati oxirlashgandan keyin 2 yil izchil nazorat qilinganligini uqtirdi. Xitoy millatidan bo'lgan Amerika Deniz Armiyasi ofitseri Wen Hong Thomas Chow 2021-yili avgustdan 2023-yili maygacha Amerika Deniz Armiyasining sazgur harbiy uchurlarini Xitoy josuslik organiga 15 ming dollar badaliga setish bilan ayblangan edi. U ta'minlagan uchurlarning Amerikaning Hindi-Tinich okeanidagi harbiy manevrlarining mashg'ulot planlarini o'z ichiga oladiganligi ilgari surilgan edi. Blinken Arab-Isroiliya munosabatining normallashishi uchun G'azzadagi to'qunish oxirlashishi kerak dedi. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken Isroiliya-Arab ellari munosabatining normallashishi uchun G'azzadagi to'qunishlarning cho'qim oxirlashishi kerakligini o'tirg'i qo'ydi. Amerikaning ABC xabarlari qanali minister Antony Blinkenning o'tirsharix ziyoratida Isroiliyaga qarab yo'lga chiqishdan ilgari aerodromda bayonot e'lon qilib, o'tirsharixdagi suhbatlarning o'rtoq nuqtasining G'azza vaziyatini muqimlashtirib, qaytadan gullanishiga yordam berish masalasi bo'lganligini ta'kidlaganligini xabar qildi. Xabarda ko'rsatilishicha, u Saudiya Arabiston doirlari bilan o'tkazgan suhbati jarayonida Isroiliya-Arab ellari munosabatining normallashishi va bir gavdalashishi masalasining muzokara qilinganligini, buning uchun G'azzadagi to'qunishlarga xotima berib, Falastin davlatining qurilishi uchun munosib bir plan loyihasining o'tirg'i qo'yilishining muhimligini eskartgan. Amerika Tashqi ishlar ministri Blinken Turkiya va Gresiyadan keyin tartibi bo'yicha Iordaniya, Qatar va Arab Birlashma Xalifaligini ziyorat qilgan, orqadan Saudiya Arabistoniga borgan edi. Yaponiyadagi yer davrashda hayotidan ayrilganlar 200 dan oshdi. Yaponiyaning g'arbiga joylashgan Ishikawa shtati va Noto yarim orali qirg'oqlarida yuz bergan yer davrashda hayotidan ayrilganlar 203 ga chiqdi. Ishikawa shtatlik hukumatı bayonot e'lon qilib, yangi yilning tunji kunlarida yuz bergan yer davrashda hayotidan ayrilganlar sonining 203 ga chiqqanligini bildirdi. Bayonotda o'xshamagan 22 rayonda 28 mingdan ortiq kishining tarqoqlashtirilganligi, shtatda qatnashi to'xtatilgan yo'llar sababidan 3300 kishining yo'llarda qapsilib qolganligi qayd qilindi. Bayonotda yer davrashda yaralangan 566 kishining doktorxonalarda davolanayotganligi, yo'qolib ketgan 68 kishining izdirigini erish uchun tirishchanliklar ko'rsatilayotganligi qayd qilindi. Yaponiya meteorologiya idorasi 1-, 2-, 3-, 4-chi yanvar kunlari Ishikawaning Noto yarim orali va qirg'oqlarida 4 baldan 7 balgacha bo'lgan yer davrashlarining yuz berganligini e'lon qilgan edi. Hurmatli ko'rmadirmiz, shunda qilib bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Ayrik programimizni ko'rishguncha aman bo'g'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.